Qurbon hayiti barchangizga muborak bo'lsin. Toshkent davlat yuridik universiteti barcha vatandoshlarimizni saxovat, mehr-oqibat, bag'rikenglik, shukronalik ayyomi bo'lgan Qurbon hayiti bilan samimiy muborakbod etadi. Barchangizni oilaviy tinchlik va xotirjamlik, sog'lik, salomatlik hech qachon tark etmasin. Doimo baxt, yangidan yangi zafarlar va muvaffaqiyatlar yor bo'lsin. Muborak ayyom kunlarida niyatlaringizning a'lolariga yetib yuring.